Bugun sizlar bilan mana bu narsalarni o'tamiz. Ya'ni primitivdagilarda mana shu uchalasini o'tishimiz kerak, lekin undan oldin bitta qiziq narsa bor. JavaScriptda type of degan metod bor. Tarjima qilsak nima degani? Type of so'zini tarjimasi o'zbek tilida nima bo'lardi? To'g'ridan to'g'ri tarjima qilsak. Ning turi. Ning turi. Endi savol, nimaning turi o'sha? Nimani oldiga qo'yib qo'ysak, o'shaning turini ko'rsatadigan kod. Masalan, biz sizlar bilan bilamiz, let str barobar hello world. Baraka topsin, ha? Console log. Endi qaranglar nima qilaman. Console log o'sha kodni yozaman. Ketdik. Mana birinchisiga savol. Mana bu str bor-ku, mana str bor, to'g'rimi? Bunday qilsam, mana hello world chiqardi. Mana shu qanday ma'lumot turi desam, sizlar nima deysizlar? String. Qayerdan bilyapsizlar shuni? Hop, faqat yozganimizda o'zimi isboti? Mana shuni yozib shu desalar, shakar ko'rsatib qora desalar, mana ishonib ketaymi? Qanaqa yo'li bor isbotlashni yo'li mana bunaqa, masalan. str ni oldidan ana endi men str o'stiraversam, console logda qaytadan boshqasini chiqaraman. Bitta kod bor. Nomi type of ning turi. Endi ningni beramiz. Mana bu str ni yozsak, mana bu str ning turi natija mana chiqardi. Ko'rdinglarmi? Type of ni ma'nosi o'zgaruvchini ichida turgan narsani nima ekanligini bildiradi. Hayotiy misol, bitta korobkani oldim. Aytsam, nima qoladi masalan? Qanaqa narsa bo'ladi? Misol uchun. Yo'q, farqi yo'q. Bo'pti. Okay. Короче, bitta korobkani ichiga, misol uchun, temir solib qo'ysam-da, type of o'sha korobkani tekshirsam nima chiqadi endi o'shandan? Kim nima dedi? Metal dedi kim? Chotki. Metal bo'ladi, to'g'rimi? Tushunyapsizmi, Sevinch? Xuddi shunga o'xshab, ya'ni aytmoqchi bo'lganim, mana type of ni ma'nosi o'zgaruvchining ichida turgan narsani nima ekanligini bildiradi. O'quvchilarga shunaqa desam, biriktalar mana bunaqa tushunadi-da. Ichida nima turganligini bildiradi desam, hello world turibdi deb o'ylaydi. Yo'q, o'sha hello worldda nima ekanligi, ya'ni misol uchun mana suv nima? Suvni anaqasi. Yo'q. Misol uchun mana cola ham bor, mana qaranglar. Cola, Fanta, kompot, suv, hammasi nima bo'ladi? Suyuqlik bo'ladi, suv bo'ladi. Suyuqlik bo'ladi, masalan. Yoki masalan uchun metan, propan, hammasi nima bo'ladi ular? Gaz bo'ladi. Xuddi shunaqa. Ya'ni hello world deymanmi, welcome Tashkent deymanmi, Farruh deymanmi, ularning hammasi string type of o'shasini ko'rsatib beradi. Tushunarlimi, tushunarsizmi? Bo'ldi. Masalan, o'sha o'zgaruvchining ichida bir qancha ma'lumot turlari bo'lsa-chi? Birdaniga bir qancha bo'la olmaydi. Masalan, hello world masalan so'z qo'shiladi, masalan, sonlar masalan, qo'shiladi. Yo'q, uni mavzu bor. Type conversion va type conversion degan mavzuda o'tamiz. Tegishli. Faqat o'sha payt o'tamiz. Hozir emas. Hozir bir ikkita dars sakrab ketdingiz-da. Lekin yaxshi savol. Hozir emas lekin. Bolalar chalg'iydi. Endi keyingisi, masalan, keling ham bitta ko'ramiz. Let num1 degan o'zgaruvchiga masalan 100 solaman. Endi console log mana num1 ni ko'raman. Mana qilaman. Mana bunaqa yozsam ham bo'lardi. Console logning ichida birdaniga console log deyormasdan mana bunaqa qilsam ham bo'ladimi? Alaykum assalom. Virgul bilan yana berib ketaversak bo'ladimi? Misol uchun type of str natija mana ko'rsatdi. Hello world string ma'lumot turiga kiradi, deyapti. Endi anaqani ham ko'ramiz mana. Aqllilikni sira chiqarishni. Mana 100 ni chiqaryapmiz-a? 100 ni virgul bilan type of num1 desam, nima ko'rsatadi hozir? Num1. Qayerdan bilinglar shunaqa ekanligini? E'tibor beringlar, lekin e'tibor beringlar, atayin mana bunaqa qo'sh tirnoqqacha olib chiqaryapti. Mana nima chiqaryapti? Nimaga? Stringni hech qanday qo'sh tirnoqsiz chiqardi, lekin num1da qo'sh tirnoqliga olib beryapti. Bu gap bilan nima demoqchi bo'lyapti type of? U aytmoqchiki, num
1 deb nomlangan o'zgaruvchini ichida 100 turibdi, uni qiymati, uning turi number deyapmiz. Lekin number deb chiqarayotgan narsasini o'zi string, tushundinglarmi? O'zi string ekan. O'zi degan mana shu. Bu number deb string qilib ko'rsatyapti o'sha narsani. Tushunmadinglar-a? Tushundinglar-a? Agar tushunmagan bo'lsanglar, men bitta isbotlab beraman. Mana buni qausga olamizda, mana shu narsani o'zi nima deymiz endi mana? Type of. Endi nima chiqadi? Mana. Agar kim string deyotgan bo'lsa, demak tushundi nima bo'layotganligini. Mana bu narsa nima chiqadi? Number degan string turibdi mana shu yerda. Number degan stringning type nima? String. Mana, ko'rdinglarmi? Tushunarli. Endi buni yana qausga olib, yana oldidan type of qo'ysam nima bo'ladi? Endi bu chiqib keta olmaydi, a? To'g'rimi? Chiqib keta olmaydi endi. Ko'ring. Mana string bo'lib ketaveradi. Endi ichma-ich ketib sizlarni chalg'itmoqchi emasman. Shunchaki type of ning maqsadini tushuntirmoqchiman. Type of ning maqsadi o'zgaruvchini ichiga solingan narsani nima turda ekanligini topib beradi. Ko'p ishlatiladimi? Ha. Nima tur ekanligini bilmay qolsangiz ishlatasiz. Nima ekan mana shu o'zgaruvchini ichida turgan narsa nima ekan? String mikan, number mikan, null mikan, undefined mikan, boolean mikan? Nima bo'lsa o'sha. Nimaligini bilish uchun prosta yozasiz, o'zi chiqarar. Ha, demak bu naqa ekan deymiz. Okay. Bo'ldi. Shu bilan type of mavzusi tugadi. Tugadi deganda ishlatamiz. Hozir tugadi, bo'ldi. Endi keyingi mavzuga o'tamiz. Null. Zo'r ma'lumot turi. Bu ham primitiv ma'lumot turiga kiradi. Ikkinchi darsda ko'rgandik. Primitivlar bo'lingandi. String, ha? Yana takrorlash shart emas. Endi o'rganadigan narsamiz null ma'lumot turi haqida gaplashamiz. Null ma'lumot turi juda ham ajoyib ma'lumot turiga kiradi. Misol uchun mana let misol uchun user deyman. Foydalanuvchi barobar mana null deyman. Qaranglar nima qildim. Bitta o'zgaruvchi ochib mana o'zgaruvchi ochib ichiga null degan qiymatni solib qo'ydim. Null degan qiymat. Null degan primitive type ni atiga bir dona qiymati bor o'zi. Boolean ni qanaqa qiymatlari bor edi? True, false. Nullniki null bo'ldi. Mana endi console logda ko'ramiz. Console log userni chiqarib ko'rsak, mana null deb chiqaryapti. Endi savol paydo bo'lar. Mayli, tushundim. Lekin mana bunaqa savol bor-da. JavaScriptni qayerda ishlataman men bu ma'lumot turini? Stringni tushunarli qayerda ishlatish. Ismimni chiqarayotgan paytim string kerak. Yoshi number qachon kerak? Yoshimni chiqarayotgan paytim kerak. Tug'ilgan yilimni chiqarishim uchun kerak. String esa ismim, familiyam, otchествomni chiqarish uchun kerak, ha? Endi mana nima uchun kerak? Mana o'zgaruvchining nomini qarang, user null. Nimaga user degan qutini ichiga null degan narsani nima uchun solishimiz mumkin? Dasturlashda desanglar. Matematika? Yo'q, hech narsa xato emas bu yerda. Yo'q, xato emas. Qachon buni ishlatamiz, aytib ketaman. Ma'lumot yo'qligi. Ha, mana misol uchun, mana qaranglar. Hayotiy misol bilan tushuntiraman. Ishxonaga ishga kirdinglar-da, ishlayapsizlar. Oylik kelishildi, masalan, $500. Siz bir oy davomida sizda oylik degan o'zgaruvchi paydo bo'ladi-da. Ichiga $500 kirib qolarmi turadi? Qachongacha kirmay turadi? Oyda oxirigacha kirmay turadi. Endi o'sha oylik degan mana kela yozamiz. Let qaraymiz, guys. Ketdik. Let oylik nima bo'lardi? Salary barobar hozircha sizlarda oylik mana null bo'lib turadi. Qachon ishlatish tushunarli bo'ldimi yo'qmi? Qachon ishlatasiz? Bitta sizlarda o'zgaruvchi bor. O'zgaruvchiga hozir qiymat bera olmaysiz. Hozircha bo'sh idish bo'lib turish kerak. Lekin shu o'zgaruvchi kerak. Bu xuddi hayotiy misol bilan aytaman yana. Misol uchun uyda bitta xona quryapsiz. Nima xonaligini hozir bilmaysizlar lekin.
shunaqa bo'lishi mumkinmi? Misol uchun, hozircha nima xonaligi ma'lum bo'ladi. Misol mehmonxona desangiz, mehmonxona ham bor, yotoqxona ham bor, oshxona ham bor-da. Nima uchundir? Misol kutubxona masalan. Lekin kutubxona qilmoqchisiz, hali kitoblar yo'q. Uyda buzib tashlaysizmi o'sha xonani? Buzmaysiz, turib turadi-yu, to'g'rimi? Xuddi o'sha hayotiy misol bilan o'rgansak, tez esda qoladi. O'zgaruvchi ochib nal qilib tursanglar ham bo'ladi. Kelajakda unga nimadir solasiz, ya'ni. Tushunarlimi? Okay. Bo'ldi, tugadi. Nal shu bilan. Nalning ma'nosi mana shu. Nima savollar bor? Hech qanaqa savol yo'q, chunki cho'tki tushundinglar menimcha. Yoki yo'q. Endi keyingi ma'lumot turi bor, molodez. Undefined ma'lumot turi bor. Juda ko'p programmistlar, JavaScript koderlar mana shu yerda chalkashishni boshlaydi. Null bilan undefined hozir men tushuntiraman. Qanaqa bo'ladi? Bir-biriga o'ta yaqin-da. Xo'p, ketdik. Let bitta o'zgaruvchi ochamiz. Masalan, bu age ni o'zlari beradi. Bizga bu kerak emas. Masalan, liboy bitta o'zgaruvchi. X degan o'zgaruvchi ochdim mana. E'tibor beringlar qanaqa ochdim. X deb ochdimda, lekin barobar nimadir qilmadim. Prosta o'zgaruvchini ochib, sraz virgul qo'yib pastga tushib, console log x dedim. Shunday qiladigan bo'lsak, mana undefined deb chiqadi o'sha o'zgaruvchining qiymati. Undefined degan ma'lumot turi bor, JavaScriptda bor bu faqat. Ya'ni aytmoqchi bo'lganimiz, bironta o'zgaruvchi ochasizda hali ichiga null ham sola olmaysiz. Ya'ni siz o'zingiz ham bilmaysiz nimaligini. Umuman hali e'lon qilinmagan. Ichiga nima solinishi kerakligi umuman e'lon qilinmagan. Plandagi narsa deganda, tushunyapsizlarmi? O'shanaqa o'zgaruvchilar bo'lgan paytda mana bunday qilib ochamiz yoki mana bunaqa qilsanglar ham bo'ladi. Let y malades chiqarib beraman. Mana undefined. To'g'ridan to'g'ri mana shunaqa qilib yozib qo'ysalar ham bo'ladi. Ya'ni o'zgaruvchi ochib barobar undefined deb solib qo'ysanglar ham bo'ladi, xohlasanglar. Null ga o'xshatib bu ma'nosi aniqlanmagan degani. Bundachi aniq bor, prosta yo'qda o'sha qiymat. Tushunyapsizlarmi? Nima solishingizni konkretni bilasiz. Ertaga foydalanuvchining ichkarisiga borib foydalanuvchi keladi. Bu xuddi mana misol uchun foydalanuvchi bo'lsa, misol uchun bitta oila farzand ko'rdi. Hozircha bolaning ismi nima? Null-da, tushunyapsizlarmi? Keyinchalik nimagadir qo'yiladi, xuddi shunaqa. Yoki undefined deb qarasak ham, ana undefinedligi mana misol uchun mana aniqlanmagan degan ma'noda, qarochi. Misol uchun kimdir farzand ko'rish kerak, o'g'ilmi, qizmi, undefined hali. Tushunyapsizlarmi? Sal hayotiyroq aytyapman, iloji boricha. Va eng qizig'i bo'ldi, undefined ham shu bilan tugadi. O'zi oson, umuman qiyin emas. Nima savollar bor? Yo'qmi? Aniqmi? Va endi keyingisi bor, boolean ma'lumot turi bor. Boolean ma'lumot turi juda ham oson. Bu faqat savolga javob ishlatilgan paytda kerak bo'ladi. Let deymizda sizlarga shu yerda best practice aytib ketaman. Agar booleanli o'zgaruvchi ochmoqchi bo'lsangiz, albatta savolli qilib oching o'sha narsani. Masalan, has car deymiz. Has car o'zgaruvchining nomi. Has car nima bo'ladi ingliz tilida? Mashina bormi yoki mashinasi bormi deyapmiz. Mashinasi bormi degan savolga nima deb javob beradi foydalanuvchi? Ha deydi. Endi ikkinchisi, let is married nima bo'ladi? Masalan, uylanganmi? Ya'ni booleanli o'zgaruvchi ochgan paytingiz doim savolli qilib ochinglar. Misol uchun let car barobar true qilib qo'ysangiz xato degani bu. Tushunarsiz-da? Mashina rost. G'alati, tushunmayapti. Bir-biriga mantiqqa to'g'ri kelmay qolyapti. Demak, boolean mana shunday ishlatiladi. O'z atiga ikkita qiymati bor, yo true yo false. Bo'ldi, tugadi. Shu bilan. Qachon ishlatamiz? Dasturlash qayerida? Masalan, foydalanuvchining kartasida yetarlicha mablag' bormi? Boshqaga o'tkazish uchun. Ha, yo'q. Misol uchun hozir klikda yetarlicha mablag'ingiz bo'lmasa, kimgadir pul o'tkazmoqchi bo'lsangiz nima deydi?
yetarli emas deydi. O'shani u qayerdan biladi? Ular ham shunaqa kod yozadi. Yetarlicha mablag'i bormi? Bunyodbek Najot ta'limga kira oladimi? Mana misol uchun ekrandan o'tasizlar, tit o'sha qizil bo'lib qoladi. Begona odam kelsa, qizil bo'ladi. Nima qilib ko'ryapti? Bazadan solishtirib chiqyapti. O'ta oladimi? Shunaqa odam bormi deydi. Yo'q, false bo'lsa qizil ko'rsatishni boshlaydi-da. To'g'ri bo'lsa yashil bilan marhamat deydi masalan. Dasturlashda juda ko'p ishlatiladi. True, false. Kiradimi, kirmaydimi? Yechadimi, yechmaydimi masalan? Pul yechadimi, yechmaydimi? Tizimga kiradimi? Masalan, foydalanuvchilar tizimga kira oladimi, kira olmaydimi? Kirish uchun login qilganmi, qilmaganmi? Shunaqa. Console logda tekshirib ko'ramiz sizlar bilan. Console log has car virgul has car yana pastdan console log is married. Natija true false. Endi sizlarga savol, joyda savol. Agar men has carni yonidan type of has car desam, nima chiqadi hozir? Qaraymiz. Boolean deb chiqdi. Boolean'da o'zi nima bo'lib chiqdi lekin stringli so'zni string bilan tushuntiradi-da. Boshqacha qilib tushuntira olmaydi-yu. Nima qolib ketdi? Undefined bilan null'dagi qolib ketdik teparoqda mana. X ni type of x mana type of y undefined qiymatning nomi ham undefined. Stringdagi string emas-ku, stringda xohlagan narsa yozamiz, lekin string bo'lib chiqadi. Numberda xohlagan sonni yozamiz, lekin number bo'lib chiqadi. Null'da endi bitta kamchiligi bor. JavaScriptda bitta xatolik bor. JavaScriptni ana o'ziga xos xatosi, kulgili xatosi, bu chiroyli, hamma eslab qoladigan xatolik. Console log, masalan, mana console log. Masalan, userni chiqaramiz. Mana user nima bo'lib chiqdi? Null bo'lib chiqdi. Lekin userni yoki selleryni, hozir selleryni qiymati ham null, userning ham qiymati null. Lekin ularning type of'ini ko'rsak, mana nima deb chiqardi? Object edi. Endi nima unaqa qilyapti? Nega null demayapti? Stringni string deyapti, numberni number deyapti, undefined deyapti, booleanni boolean deyapti. Lekin nullni object deyapti. Nimaga desanglar, bu JavaScriptni anaqa eskidan qolib ketgan xatosi bo'ldi. Hech kim to'g'rilamaydi-da, tushunyapsanmi? Misol uchun nimadir uyga xuddi noto'g'ri osib qo'ygansiz, bo'ldi, hech kim tegmaydi. Antennani masalan, u turibdi. Xunuk qilib bo'lsa ham osib qo'ydingiz, ishlayapti-da, tushunyapsizmi? Xuddi shunaqa narsaga o'xshaydi. Object deb chiqaradi. Nimaga chiqaradi deb suhbatlarda so'rab qolsa, bu JavaScriptni o'zini xatosi shunaqa. Lekin nullni ham bu degani iltimos adashib ketmang. Nullning type of'i null. Object emas. Nega object chiqib qoladi? JavaScript xatosi. Tushunarli? Mantiqan to'g'ri emasmi? Qaysidir ma'noda ha. Bitta biz o'zgaruvchini olyapmiz. Bu yoki bu quti. Qutining ichida qanaqa turdagi ma'lumot bo'lishi hali aniq emas. Nega unda obyekt? Shunda mana shu obyekt, ya'ni qutini o'zini obyekt sifatida qarayapti. Uning ichida keyinchalik arraylar bo'lishi mumkin. Massivlar ketishi mumkin ichida. Shuni hisobiga obyekt demayaptimi? Yo'q, lekin unchalik to'g'ri aytmayapsiz-da. Hozir men bitta narsa aytishim mumkin, uni qolganini tayyorlasa endi unga. Obyekt nimaligini ham tushuntirib berish kerak-da hali bolalarga. To'g'rimi? Hozir obyekt haqida gapirishimiz kerak. Nima bo'laydi obyekt? Просто obyekt degan so'z hozircha qo'rqmanglar, o'tamiz uni. U borki noprimitivda tayblarda o'tiladi, o'shaning uchun ham. Lekin bu primitiv. JavaScriptda o'zining xatosi, agar sariq kitobni o'qigan bo'lsanglar, yozib qo'yilgan o'sha yerda. Bilaman, hamma o'qiyapti uni, sevib o'qiyapsizlar. Hech qachon ochmaysizlar. Lekin oylik mamnaqa ekan hali ham yaqinlashib qoldimi shu ikkalasi bir-biriga ancha. Qaysi birini tushirdinglar, qaysi birini ko'tardinglar. Okay, shu yerda ana endi mana bu yerda men Wordga yozib qo'yganman. Sizlarga yanada tushunarli bo'lishi uchun mana misol uchun ko'ramiz birinchisini. Console log type of null desak, object bo'lib chiqadi. Bu eng mashhur JavaScriptning bug'i. JavaScriptda ko'p dasturlashda ko'p narsa xatolik deyilmaydi, bug deyiladi. Bug nima degani ingliz tilida? Bunaqa hasharot bo'ladi-yu. Yoshliklaringda o'ynaganmisizlar, uchib ketadi. Xon qizi deydimi? Ladybug. Bizda oddiy bug. Bug deyiladi. JavaScriptda emas, Libo dasturlash tilidagi xatolik bug deyiladi. Endi ikkinchisi let user null
foydalanuvchi yo'q degani ma'nosi. Ma'nosi bilan o'rgatib ketyapman. Qaraymiz. Ha, uchalasini alohida o'tirg'ish kerak edi. Esdan chiqib qoldi-da. Avtobuslar esimda lekin qancha vaqt qoldi? Foydalanuvchi yo'q degani. Foydalanuvchi yo'q degani let user null desanglar. Aynan user emas, liboyta. Kim yozsanglar ham. Null degan qiymati bormi? Demak, o'sha narsa yo'q degani. Data null. Juda ham ko'p backend bilan bog'lagan paytimiz backendchilar bilan ishlaymiz hali. Backendchilar bo'lsa, data null bo'lib turadi. To backenddan ma'lumot kelgunicha data degan o'zgaruvchining ichida null bo'ladi. Ya'ni serverda ma'lumot hali kelmadi. Shuning uchun ham data degan o'zgaruvchining ichida null turibdi. Chunki ma'lumot kelmadi-da hali. Shunaqa degani. Endi undefined. Masalan uchun bitta o'zgaruvchini ochib, lekin ichiga hech narsa solmasdan sirasi to'xtatib qo'ysak, undefined e'lon qilindi. Mana e'lon qilingan bor, lekin qiymati berilmagan. Qiymati nimaligini hech kim bilmaydi. Null emas, string emas. Yo'q-da, qarochi. Bitta latifa bor-ku, eshitganmisizlar? Bitta odam magazinga kelib hazillashar-ku, magazinchi bilan. Hech narsa bormi deydi. Shunaqa qilsa, magazinchi nima deydi? Ha, bor deydi. Unda 2 kilo torting deydi o'sha narsadan. Keyin vaziyatdan chiqib ketish uchun ko'zingizni yuming deydi. Ko'zini yumadi sotib oluvchi. Nima ko'ryapsiz deydi. Hech narsa desa, o'shandan 2 kiloni olib ketavering o'zingiz deydi. Xuddi shunga o'xshagan narsa undefined. Ya'ni bor, mana bor, let x, lekin e'lon qilingan, lekin qiymati berilmagan. Hech nima deganda. Xo'p. Endi eng muhim mavzu qoldi. Iltimos, mana shu joyga o'ta diqqat bilan qaranglar. Booleanlarda false degan qiymatlar bor. False qiymatlar nima degani? Let misol uchun bitta o'zgaruvchi ochamiz. Bool 1 barobar false deyman. Bu hamma biladigan false. Qaraymiz. Ey, console log. Mana bool 1 deyman. Natija qaranglar nima chiqadi mana. Nima xato chiqdi? Chiziqcha qolib ketdi. Opa, 1. Natija false chiqdi. Mana shu narsani ajratib qo'yaydi. Juda muhim mavzuda. If else degan narsa o'tayotgan paytimizda tushunmay qolasizlar bo'lmasa. Agar hozir mana shu narsani tushunolmasanglar. Ketdik. Mana false chiqdi. Endi false ni boshqachalari ham bor. Ular ham false bo'lib chiqaveradi. Masalan, hozir birdaniga false deb chiqarmaydi. O'zi shunaqa. Masalan, keyingisi let bool 2 barobar masalan 0. 0 bor-ku, mana shu ham false degani. Mana shular hammasi false degani mana yerdagilar. Malades, baraka topsin. Chotki. Chiqarib tashadi o'zi mana. Ketdik. Mana bu false, mana bu qiymati to'g'ri 0, lekin yo'q degani. Qachon foydalanuvchi dasturchi qachon 0 yozadi? Nimadir yo'q bo'lsa, hisobimizdagi mablag' 0. Hisobimizda hech qachon mablag'imiz false bo'lmaydi. Mablag'imiz 0 bo'ladi. Lekin 0ligi false bo'ladi. To'g'rimi? 0ligi false. Ya'ni o'sha pul yetarli emas degan ma'noni bildirish. Mana false. Har birinchisiniki 0 va ikkinchisiniki mana bu narsaning nomi bo'sh string deyiladi. Bo'sh. Yana programmist juniorlar adashadigan joyi mana shunaqa narsa bilan mana bunaqa stringni adashtirib qo'yishadi. Bu string mana hozir ichkarida borki nima berdi? Nima bor desanglar, space bor. Space degani bo'shliq degani. Endi nima bo'la bo'ldi deylarda? Mana bu narsa ham aslida JavaScriptda bor mana bunday mishkamni qilsanglar mana. Ko'ryapsizmi mana? Nuqta emas u. O'sha space. U narsa false qiymat emas, u true qiymat. Mana bu false qiymat lekin. Bu nima degani? Nima ekan bu narsa? Bo'sh string. Bo'sh string. Null ham, null nima edi ma'nosi? Foydalanuvchi hozircha yo'q degani. Demak, u ham false qiymat. Undefined ham hali aniqlanmagan degani. Demak, u ham false qiymat. Lekin endi savol paydo bo'lib, qanaqa isbotlaysiz o'sha narsani? False ekanligini. Qanday isbotlaysiz desanglar? Plus yo'q, unaqa qilish shart emas. Mana o'zining tayyor o'zining qoidasi bor. Mana bunaqa qilib qo'ysak bo'ldi. Masalan, console logga booleanni chiqarmoqchimizmi? Virgul bilan ikkinchisi yana. Boolean degan bitta korobka ochib, yumshoq qalos bilan ichiga bool 1 ni solib qo'yamiz. Mana hammasiga sira solib yubordim.
Mana booleanni ma'nosi ichiga solingan narsani trucy qiymatmi, false qiymatmi bilib beradi. Trucy qiymat bo'lsa true deb chiqaradi, false qiymat bo'lsa false deb chiqaradi. Masalan, natijani ko'ramiz. Ketdik. Mana. Ko'rsatku. Bu false qiymat o'shaning uchun false deb chiqardi. 0 false qiymat o'shaning uchun false deb chiqardi. Bo'sh string false qiymat o'shaning uchun false deb chiqardi. Yozsiz true chiqarish. Nimadir yozsammi? Ha, true deb chiqardi. Type of qilsa ham bo'laradi. True, false. Type of nimani bilib beradi? Tipini. Tipini bilib, biz hozir tipini bilmayapmiz. Rostlikmi yoki anaqami degan gapda. Endi now false qiymat, undefined false qiymat. O'sha yerda endi hammani qiynaydigan bitta savol bor, aytib ketaman. Endi nima men yodlab beraman mana shu narsani deydi-da ko'pchilik. Endi mana qaranglar, mana bu ham false qiymat ekan-a? Na. Mana bu ham false. Aytmoqchi, JavaScriptda minus nollar bor. 99% holatda ishlatmaysizlar. Lekin bor, masalan, bunday ishlatmayman. Lekin bilim uchun aytib ketyapman xolos. Deyarli suhbatlarda so'ralmaydi ham. 0 bor, minus 0 bor. Bu ham false qiymat. Bo'sh stringni atayin qavs ichiga yozib qo'ying. Ha? JavaScriptda bor-da. JavaScriptda bor. Matematikada yo'q. Matematikada o'ylab JavaScriptga solib ko'rmanglar-da. Tushunasizmi? Undefined false. Endi bitta zo'r narsa aytaman. Xo'p, endi true'larni-chi, ular yodlaymizmi? Yo'q. Mana shu masmi bo'ldi. True'larga kiradi hammasi. Mana yozib qo'yaman. Qolgan barcha qiymatlar true qiymatga kiradi.